Bundan sonra galibalar yani mağlubiyatsız seriyasını açtı. Sug'diyona bilan durang, Qizilqum bilan 2-1 hisobidagi g'alaba, Toshkentda Bunyodkorni 1-2 hisobida mag'lubiyatga uchratdi va so'nggi turda, ya'ni 19-chi turda o'z uyida Dinamo'ni 4-1 hisobida taslim etdi. 2 durang, 1 mag'lubiyat, 3 g'alaba, 10 ochko degan. Alisher Salimov 6-chi raqamda, Samuel Opeh 44-chi raqamda, Jaloliddin Jumaboyev 20-chi raqamda, 4-chi Dilshodjon Komilov. Monichehir Safarov muxlislar o'z o'rinlarini egallashlari kerak. 3-4-3 sxemasi ostida harakat qilishi ko'zda tutilgan Nefchevning nazaridan bunchalik yuqoriga ko'tarilmagan edi. To'g'ri, birinchi turdagi o'sha Qo'qon bilan kechgan uchrashuvda vaziyat boshqa edi. G'alaba sabab g'oliblar qatorida bo'lib turgan edi. Ammo keyinchalik qonli muxlislar, haqiqiy muxlislar yetib kelib bo'lishgan. Lokomotiv stadioniga xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Opeh to'pni qaytarib yuboryapti. Mana bu yerda esa muqarrar goldan futbolchi ishlari ko'pchilikka ma'lum. Va bugungi kunda faxriylar qatorida e'tirof etiladi. Xatori bo'lmasa kerak. Lutfullayev to'pni jarima Lutfulla To'rayev to'pni jarima maydonchasiga yetkazib berdi darvozabondan. Umar Ahmadzoda, Lutfulla To'rayev. Umar yana topni qabul qilib oldi. Yaxshi uzatma bor. Zarba! Va Abrorning bu safar zarbasi. Hozirgi vaziyatni hisobga olib, xavfli vaziyatlar bo'yicha bir palla tarozining chiziqlari bo'ladi-ku. Shundan bir palla hozir Nasaf Nefchi oldinga chiqib olyapti. Turib bera olyapti. Bundan yosh futbolchilar bo'ldi basga o'tib olishgan. Endi ayrimlari ho'ho hozir yana futbolchilar zo'r kayfiyat bilan jarima maydoni ichiga kirib borgan edi. Mirzoxning uzatmasi bormi? Bor! Zarba uchun imkoniyat, zarba va gol! Zatilla Abdullayev hisobni ochyapti. O'zi golni hidiga kelib turgan edi mana shu yerda. Ular rivoji shu darajada shakl topdiki, Lokomotiv futbolchilari, ya'ni himoya chizig'i vakillari biroz tomoshabindek ko'rinib qoldi. Vaziyatga e'tibor qiling. 1 2 3 4 5 6 nafar qizil, 3 nafar sariq libosdagi futbolchilarni ko'rishingiz mumkin. Mana o'sha 3 tasidan bittasi nima ish qilganligini ko'ryapsiz. Endi Sanjar Qodirqulov himoyachi emas, lekin u yonida turgan edi. Hamma ishni esa mana u bosh bilan urgan 22-chi raqamdagi Umar Adhamzoda. Sarkisyan janoblari ham aynan mana shu yerda. Boya aytib o'tgan edim, juda ko'pchilik mutaxassislar shu yerda deb. Jerome Tome. Zarba uchun voy! Na Rashidxonovga, na Meliyevga shartmikan hozirdan qo'lni tushirish. 1-0 hisobini ushlash qaltis ekanligini bitta variant qoldi, hamma joyga yozib chiqish, ya'ni stadion atrofidan reklama shetlarini. Surxon nima qilyapti ekan? Qo'qon imkoniyat bermaslikka harakat qilishi aniq, lekin futbol aytib bo'lmaydi, qolaversa Qo'qon. Ayoq biror bir jiddiy keskin xulosa kelinmasa kerak, qoida buzilgan oddiy qizil kartochka masalasi. Mana bu yerda Hoshimov darvozabon bilan yakkama-yakka holatga chiqishi. Ishqilib shu monitorni oldida qolib ketmasa bo'lgan edi. Hakamlarimiz juda yaxshi ko'rishadi mana shu yerdan vaziyatni tomosha qilib. 7 daqiqa va undan ortiqroq qolib ketganlar ham bo'ldi. Ya'ni o'sha hushtak challenge'dan to maydonga qaytib juda yaxshi. Rahmat Agashevga. Tez qaytdi. Faqat endi nima qiladi? Sariq bekor, qizil yo'q. Qizil yo'q.
Lokomotiv qiyin holatda qolayapti. Devorni yopishga chaqirgan, nimalarnidir o'ylab topgan. G'ofurovdan zarba darvozabondan. Qo'qon 1912 jamoa Surxon darvozasiga ikkinchi golni uribdi zarba va hozir mana vaziyatda esa agar gol bo'lganda tur golimi, oy golimi, yil golimi bo'lishi ehtimoli bo'lardi. Mirzoxtog'a Qofurovda uzatmasi. Yana bir urinish zarba bo'lishi mumkinmi? Gol yo'q. Hozirgina mana shu zarba egasi edi. Bir kishi kam bo'lib qolgan. Lokomotiv xarakter ko'rsatishga urinyapti va ko'rsata olyapti ham. Vaqt esa o'tib boryapti. 60 Lutfulla To'rayev jarima maydonchi maydoni ichiga to'pni yetkazib beradi. Yetkazib berdi ham darvozabon. Abdumo'lan yaxshi o'ynadi ama joyida yo'q u. Zarba! Vay. Sal bo'lmasin. Ora Chexir Safarov. Ha. Jahlini. Biroz jilovlashga to'g'ri keladi Manu Chexir. Vay, gol! Hisob yana o'zgarmoqda Neftchi futbolchilari. Shunatulla Abdullajonov, Abdullajonov. O'rnidan biroz oldiroqqa chiqib ketgan, mana ko'ramiz. Ayoq darvozabon oldinga chiqqan, lekin unchalik ham oldinga tashlanmagan. Oddiy holatdagi murakkab jarayon. Chalg'ituvchi vazifasini o'tagan Neftchining bir futbolchisi Ulug'bek Hoshimov o'ndirardi. Hozir ham anoylardan emas, bekorga asosiy tarkibda emas zarba. Vay! Kim bu? Vaziyatga e'tibor qaratamiz. Fozil Musayev. Neftchidan esa ketma-ket 4-chi g'alaba bo'ladi. Agar bu g'alabani ushlab qolsa albatta. Yana bir xavfli hujum. Mirzoxit'ning zarbasi darvozabon to'pni qaytardi va 3-0. Neftchi bugun avjiga chiqdi. Qarshi hujumda ushlay olishdi. Musayev to'pni o'tkazib yubordi. Mabodo men ofsaydda bo'lib qolsamchi deb. Mirzox ajoyib o'ynadi. Zo'r zarba bilan darvozabondan to'pni qaytardi. Yani darvozabon tomon to'pni tepgan edi. Darvozabon nima qilsin yana Abdumo'lon. Ushlab olish qiyin. Qaytarib yubordi. Himoyachilar yopishmadi. Gol. Nihoyat. Neftchi darvozasini zabt eta olishdi Lokomotiv futbolchilari. Gol muallifi. Ekanligini ko'raramiz. 20-chi raqamda harakat qilayotgan Jaloliddin Jumaboyev, markaziy himoyachi. Bugungi uchrashuv yakunlanish arafasida har doimgidek hamkasblarimiz
Jasur na asosiy tarkibda maydonga tushirilmaganligi sabab o'sha Janubiy Koreya safari bilan bog'liq. Bo'ldi, tugadi. Vadim Agishev xushtagini chalayapti. Lokomotiv Neftchi 1-3 20-turning so'nggi uchrashuvlardan biri edi bu. Neftchi ochkolarining sonini 25 taga yetkazib olyapti. Lokomotiv muxlislariga va jamoasiga sabr tilaymiz. Ular endi